Siz ham qo'rqib ketdingizmi? Qo'rquvga hojat yo'q, chunki bizada Tibavet kollagenlari bor. Misrga ataylabdan Tibavet kollagenlarini olib keltirdim. Bilasizmi nimaga? 25 yoshdan keyin o'zi ayol kishini organizmiga albatta kollagen kerak. Chunki sizni yuzingizga ajin tushmasligi uchun, sochingiz tez to'kilmasligi uchun, tirnoqlaringiz tez sinib ketmasligi uchun mana bu haqiqiy zo'r vosita. Xo'sh, biz kollagenlarni qanaqa qilib tanlaymiz va nima uchun man Tibavet kollagenlarini tanladim? Ko'rayotgan bo'lsangiz, ustiga dengiz kollageni deb yozilgan. Dengiz kollageni asosan bizning yuzlarimiz, tirnoqlarimiz, sochlarimiz, umumiy sog'lig'imizni tiklash uchun haqiqatda yordam beradi. Ertalab har kuni och qoringa bir osh qoshiq kollagenni olamiz va ketidan suvni quyamiz. Kollagen har doim ertalab och qoringa ichiladi. Xuddi shu holatda. Tibavet kollagenlaridan boshqa kollagenga hech qachon ishonmayman. Haqiqatda zo'r yordamchi. Siz uchun ishonch telefon raqamlarini qoldiraman. Bemalol mana shu raqamlarga telefon qilgan holatda siz ham uyingizni eshigini tagigacha kollagen olib keltirishingiz mumkin. Axir man Misrga olib keltirdim-ku.